Здравствуйте, ребята! Салам, мурожаны! Біз мамлекетімізді болуатқан карантин тфәлі барча машғулатларыны, дәрсләріні онлайн тәрізді күзәтіп болмақтамыз. Шында екен, бүгіндер бошлар, рус тілі машғулатларымызны хан онлайн әмәлгі ашырамыз. Сегодня мы изучаем новая тема – наш дом. Бүгін біз еңгі мәузіні өттіміз. Бұл мәузіміз – менің үйім. Хар бір инсонның, hatto hayvonlarning ham o'z uyi makoni bor. Bizning jonajon mamlakatimiz bu qayer bolajonlar? Albatta to'g'ri. Bu bizning serquyosh o'lkamiz O'zbekiston. Hamda har birimizning uyi o'zimizning uyimiz. Biz uyni rus tilida dom deb ataymiz. Dom. Dom. Uy. Qarang bolajonlar. Uylarimiz bir qavatli hamda ko'p qavatli bo'lishi mumkin. Ko'p qavatli, ya'ni ikki qavatli uyni dvuxetajniy dom deb ataymiz. Qanday ekan? Dvuxetajniy dom. Dom uy. Dom uy, dvuxetajniy dom. Ikki qavatli uy. Undan tashqari biz uyimizni har xil jihozlar, ya'ni o'zimizga qulay bo'lgan jihozlar bilan nima qilamiz? Bezab olamiz, shundaymi bolajonlar? Bugun sizlar bilan o'sha jihozlar haqida o'rganamiz. Ularning rus tilida qanday atalishi? Qarang. Bular mebellar, ya'ni uy jihozlari. Hozir sizlar bilan mana shu mebellar bilan tanishib o'tamiz. Birinchi, eng avvalgi, ya'ni первый. Bu nima bolajonlar? Kitob javoni. Kitob javonini knižniy shkaf. Knižniy shkaf. Uy javoni. Knižniy shkaf. Uy javoni. Keyingisi. Bu javon. Bu javonda bolajonlar biz kiyimlarni qo'yamiz yoki qandaydir o'zimizga zarur bo'lgan narsalarni. Buni tumbochka. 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 Javon. Keyingisi. Karavat. Ko'rdingizmi? Karavat. Biz bu so'zni o'zbek tilida ham karavat deb ataymiz. Chunki biz rus tilidan o'zimizga o'zlashtirib olgan so'zlarimiz juda ko'p. Karavat. Karavatni biz yotish, ya'ni uxlash uchun foydalanamiz. Karavat. Karavat. O'z ona tilimizda ham uni karavat deb ataymiz. Keyingisi. Bu nima ekan bolajonlar? Albatta, biz bunda miriqib o'tirib televizor ko'ramiz yoki qandaydir mashg'ulotlarni amalga oshiramiz. Bu kreslo. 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 Kreslo so'zi ham rus tilidan kirib kelgan so'z hisoblanadi. Biz deyarli kundalik hayotimizda ishlatiladigan ko'pchilik so'zlarni rus tilidan o'zlashtirib olganmiz. Keyingisi. Bu nima? Albatta to'g'ri. Biz bu atrofida har kuni onlayn mashg'ulotlarni kuzatib, u orqali yozuv yozishimiz yoki kitob o'qishimiz mumkin. Unda ovqatlanamiz. Bu nima ekan bolajonlar? Bu stol. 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 Keyingisi. Bu bundan biz uxlash uchun ham foydalanishimiz mumkin. Buni divan. Divan. Divan so'zi ham o'z tilimizga tarjima qilganda divan hisoblanadi. Следующее. Bu nima ekan bolajonlar? Ha, buni biz stol atrofiga qo'yib, u orqali o'tiramiz. Bu o'rindiqni biz stol deb ataymiz. Stol. Stol. Следующее. Bu nima ekan? Bu biz ko'pchiligimizning uyimizda bundan foydalanamiz. Chunki uning orqa tarafida suyanchig'i yo'q. Uni biz kursi deb ataymiz. Ona tilimizda rus tilida esa buni taburet. Taburet. Taburet degani kursi. Keyingisi. Bundan biz ko'proq yoz kunlari kelishi bilan bog'imiz tarafidan
maktabga chiqarib qo'yib, yoz kunlari unda dam olamiz. Buni raskladushka, raskladushka, raskladushka deb ataymiz. Bu ham rus tilidan kirib kelgan so'z bo'lib, o'z tilimizda ham uni raskladushka deb ataymiz. Barakalla bolajonlar. Ko'rdingizmi? Bugun biz dom, ya'ni uy haqida tushunchalarga ega bo'ldik. Unda qanday jihozlar borligini bilib oldik. Tushunarli bo'ldimi bugungi mavzuimiz? Hozir esa siz bilan ozgina o'rgangan narsalarimizni takrorlab olamiz. Esingizda bo'lsa bolajonlar, biz hammamiz siz bilan rus tilida sanashni o'rganib olganmiz. Barchamiz birgalikda bu sanoqni takrorlab olamiz. Qo'llarimizni belga qo'ygan holda один, два, три, четыре, пять. Тело будем изучать. Вот спина, вот жередок, ножки, ручки, глазки, ротик, голова, вот шея, ох, устала. Bolajonlar, bu bizning har doimgi she'rimiz esingizdami? U orqali biz nafaqat sanashni, balki o'zimizning tana a'zolarimizni ham takrorlab olamiz. Siz ham bu mashqimizni uyimizda takrorlab olamiz. Undan keyin bugungi, ya'ni "Nash dom, mening uyim" mavzusidagi yangi so'zlarni uyingizda, bobojon, buvijonlaringiz, ota-onangiz yordamida takrorlab bizga jo'nating. Qarang, yangi so'zlarni yana bir qator aytib o'tamiz. Bu taburet, taburet, kursi, stul, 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 divan, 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 stol, stol, стол, кресло, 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 кровать, кровать, кровать. Javonni nima deb atagan edik? Tumbochka, tumbochka. Undan tashqari biz juda ko'p foydalanadigan, ya'ni kitob daftarlarimizni qo'yadigan kitob javonimizni Книжный шкаф. Barakalla bolajonlar, siz ham ularni takrorlab oldingiz. Uyda yangi so'zlarimizni yodlab oling hamda ularni bizga jo'nating. Karantin qoidalariga bo'ysungan holda bolajonlar uyda qoling. Оставайтесь дома. До свидания.